Yangra yoshlar uchun ishq qasidasi dillarni yayratsin to'y nashidasi. Bugun yoshlik to'yi, visol chog'idir, sheraliga yarashgan parizodasi. Yana bir bora yoshlarimizga to'ylar muborak bo'lsin deb qolamiz. Shunday ekan qadahlar quyilsin, soz jaranglasin. To'yga kelgan inson borki o'ynab yayrasin. Dostlar bir dilberi canu cahanım var menin Avrazi gül kavmeti servi revanım var menin Fırkati Davud şebai bıganım var menin Ak kim aşıda haline davanım var menin Sözü işkide besidayin yanım var benim Arkaya bakınca canımla mutlarını sanar Rişteyi canım üzüler ve ki ömrüm kıskanar Tavkatın sabrım tügeler matular köylüm kanar İşveler zahir buli bendeki canım niyeler Ve nezanım dilberi damir balım barmanı Can birenler ilişkide 100.000 kebi avaralar Bulmamış ağlamga mendin kilse bakti kavralar Ti hicrandın yüreğim buldu 100.000 pavralar Kan ravan aktı cigerdin pavra bulgan yavralar Şile derdi bir kararı bir amanım var benim Yüzünün veyranıdır işgal bulgan canlar Olayı şeyda bulubdur hem ana canalar Ağlamalı hükmünü hem demde yüz fermanlar Kullu gaylar hizmeti de kallar sultanlar Kuş muazzemme ve şinamir banım barmanı Perdedin kürsetti yüz Ağlam kavuşayacağım Düştü aşıklarga 100.000 dağ dile ayıp Albatta, zimmalarga yuklatilgan nihoyatda mas'uliyatli bo'lgan vazifani to'laligicha adog'iga yetkazib, hammamizni mehrimizni va hurmatimizni qozongan baxt uyining yorqin vakilasiga o'zimizni tashakkurlarimizni izhor etish niyatidamiz. Aziz mehmonlar, shu narsani alohida ta'kidlab o'tish joizki, hali to'y mobaynida albatta tabrik va istaklarga o'rin beriladi. O'ylaymanki, mavridi kelgan holda ularga hammamiz birgalikda murojaat qilamiz va sizni zaboningizdan chiqajak barcha yaxshi va iliq tilaklarga birgalikda quloq tutamiz. Adam uli bu dünyada koymaz seni alacaktır Halal haram yıkan malagay
bir gün senden kalacaktır. Her neçe yaşasan özün, yaxşı yaman kalar sözün. Her neçe yaşasan özün, yaxşı yaman kalar sözün. Kumar gözün gülde yüzüne bir gün ertip koyacaktır. Kumar gözün gülde yüzüne azalırım sulacaktır. Öter yazın gelir kışın, namaz roza bulsun işin. Öter yazın gelir kışın, namaz roza bulsun işin. Bu dünyada hatem başına köp sevdalar görecektir. Bu dünyada aziz başına ne sevdalar görecektir. Ay kaşlar karargahın, buzular köşkü sarayın. Ay kaşlar karargahın, buzular köşkü sarayın. Yaratkan kadir Hudanın ay, tenhamızı kalacaktır. Yaratkan kadir Allah'ın ay, yekta özü kalacaktır. Baktım kuleye asi kulum, küfürsüzden sakladılın. Baktım kuleye asi kulum, küfürsüzden sakladılın. Kıyamette yürür yolun ay, sırat küfrük bulacaktır. Ahirette doğru yolun ay, sırat küfrük bulacaktır. Bir gün ertip koyacaktır, sonra senden kalacaktır. Assalomu alaykum. To'y davrasiga tashrif buyurgan aziz mehmonlar, hammangizga xush kelibsiz deymiz. Azizlar, kelin-kuyovlar davraga yetib kelgunga qadar hammangizni diqqatingizni ekranga, fotokliplarga qaratamiz. Marhamat. Bor ekanda yo'q ekan, och ekanda to'q ekan. Uzoq tomonlarda emas, qadim zamonlarda emas, bizni yaqin o'tmishda, bahormi yoki qishda, Doshuz degan makonda, baxti bor xonadonda bir pahlavon tug'ildi. Do'st yorlar yig'ildi. Opa singil og'alar, amma xola tog'alar ko'p quvonchga to'lishdi. Rosa shodmon bo'lishdi. Shu oyda Toshuzda, boshqa joyda yana bir uy bor edi. Unga ham baxt yor edi. Ikki yoqda tantana, ortiq bormi baxt yana? Bir yonda sho'x pahlavon, qizaloq esa u paryon. Odamzodga sir qilib, taqdirlarin bir qilib, to'y yozib peshonaga, yig'di bu kashonaga. Bu kun kuyov, u o'g'lon, jajji qiz unga jonon. Bitta bo'ldi taxtlari, but bo'lsin ey
baxtlari. Kuyov to'ra uy egasi, kelin poshsha bekasi. Keling aziz mehmonlar, qo'l ochaylik duoga. İlticomiz shu onlar yetib borsin Xudoga. Hayotdan topib huzur, baxtli bo'lsin ikki yosh. Sevgisiga bir umr, ahdli bo'lsin ikki yosh. Murod maqsadga yetib, qalblar mehrga to'lsin. Har yil allalar aytib, bolalari ko'p bo'lsin. Rohatin nasib etsin barcha ota-onaga, har xonadon aylansin shundayin to'yxonaga. Toylar mübarek, ey yavrucanım, Uyağına bulsun, kandırla canım, ey yavrucanım. Aşkın kutiga, uyga onu keldi. Aşkın kutiga, uyga onu keldi. Aydik cemalım, uyga onu keldi. Ay yavrum. Yeşigin aşraqa ağaçın Yeşigin aşraqa ağaçın Aydik cemalım bir yağını kildigen Yağrayı toylar mübarek Yar canım Uyağına bulsun Kandırla canım Toylar mübarek To'y boshlagan qadrdonlar assalom. To'yga kelgan mehribonlar assalom. Hurmatli otaxonlarimiz, munis onajonlarimiz, alv yigitlarimiz, dilbar qizlarimiz, davramizga xush kelibsiz aziz mehmonlar. Assalomu alaykum. To'y davrasini to'ldirib o'tirgan aziz mehmon mezbonlar, uzoq yaqindan kelgan do'st birodarlar. Mana bugun Og'ajon akamiz, Dilorom opalarimiz xonadonda katta to'y, katta tantana. Bu to'yning sababchisi ularning ko'zlarining oq qorasi, yuragining bir parchasi bo'lgan o'g'illari Javlonbek ukamizni boshini ikkita qilib, Shoiraxondek bir go'zal qiz bilan to'ylar tutayotgan ekan. Avvalambor Salima onamizga oqtiq to'ylaringiz o'ng bo'lsin, muborak bo'lsin deymiz. Og'ajon aka, Dilorom opa, yana bir bor bugungi boshlagan to'ylaringiz o'ng bo'lsin, muborak bo'lsin. O'g'lingiz bilan geliningiz qo'sha qarib,
bir umrga baxtli saodatli yashasin, farzandlari ko'p bo'lsin. Shu galin Xudoyim xonadoningizga baxtli, omadli, davlatli galin bo'lib kelgan bo'lsin. Yanaga shu kunlar qudalar bilan og'zi bichlikda besh to'la berib o'tirmoq Alloh sizlarga nasib qilsin. Azizlar, kelinglar, bugungi baxtli ayyomni ochib berishni so'z navbatini shu chiroyli to'y davrasini e'zozli mehmoni bo'lgan Latifov Matsodiq aka, pensioner domilla, keling davramizga hurmat bilan sizni so'zga taklif qilamiz. Ustoz domla, xush kelibsiz. Ko'nglingizda shu kelin kuyovlarga, baxtli yoshlarga atalgan ajoyib niyatlarni eshitsak, hamda mana shu chiroyli to'kin dasturxonga ochiqlik kiritib berishingizni iltimos qilamiz. Aka, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli to'y davramizning qatnashchilari, aziz birodarlar, ayollar, qizlar, hammalaringiz. Mana Ağacan jiyanimizning shu kun o'g'li uylanib turibdi bir yaxshi qizga. Şu toy o'ng bo'lsin, qo'shqani bilan qo'sha qarrisin. Hammani shunday to'g'ri etirgay, ertaklarday deb baxtli bo'lgay. Alloh taolo bulara o'g'il, qiz, farzand uzoq yosh bergay. Hammangizga shunday to'y niyatlar